Birinchi mehmonlarni oldidan o'tamiz, keyin o'zimizni polvonlarni kurashtiramiz. Mana shu bola bilan O'zbek, tekisga jelangini ko'raylik. Hamma sen jelang. Xolbek, shu hikmat bilan qo'yinglar shu bolani Qashqadaryoni. Bo'ladi, lekin mayli. Bo'la, hikmat bilan Mayli, qo'yinglar. mehmon. Yozing. Tojikiston Shu hikmat bilan bo'ladi. Qashqadaryoni G'azalshoh polvon. Surxondaryo Ana shu ikkalasini qo'ying, bo'ladi. Otabek polvon. Ikkoviga to'y egasi nomidan pul yetarli bor. Amin. Xudo madad bersin. Abdulaziz. Ana shunday. Biz tutash ana shunday. Hojima Uralni qo'ying bo'lmasa, Hojima. Angolni qo'ying. 5 ta boladan bitta ham tanlolmayapti. Chiqarib. Bosar o'zi olaylik. Faqat endi senga silamini topib berolmaymiz-da, og'ish birovlar. Qanday polvon? Bitta. Aslini polvon deydi o'zi. 100 to'g'ri. Amin. Hikmatda bo'lmaydimi? Evet, sarka bo'lmasa 500 ming 500 ming pul beravering. Sarkani bozorma bozor suplab tentak chiqib ketadi polvonlar. 500 ming bering. Kattasi maydasi. Qashqadaryo Aziz. Ikkovini shunday to'g'rilab qo'yib yuboraylik, shu ikkovi bir-biri bilan necha qilib aniqda bu ikkovi. Qayta ba'dim kurashlar yo'q bo'lgan. Yozing, Qashqadaryo, Azizbek polvon, Surxondaryo, Bobosh polvon. Ikkoviga 2 million so'm pul. Qashqadaryo. Hozir aytyapman, chiqinglar kurashib olaylik. To'g'ri. Ha, o'zim variant. Sen desing katta. Mana qara, qara, qara. Mana aka. Mana aka. Mana aka. Mana aka. Mana aka, sen 90 kiloni shuni hammasi 90 kilo. Ey, kecha mana kalit kim yo'qotgan mana tug'ib ketdi ichkarisi. Bombasiga qadar yurdim kalit. Ayda, yo'q to'g'ri bo'ldi. Bu o'tgan to'y kurash bo'ldi. Bu yoqqa. Ey, sen bu yoqqa. Hayda. Siroj Qozimakdan 100 dollar mehmon keldi. Hayda. Hayda. Ey, mana u kimni bolasi otasini yo'qotib qo'yibdi. Qayerdasan? Qayerda? Ey, bari ekan. Otasini yo'qotgan yig'larni qayta kulyapti. Bu to'g'ri otaga qo'yganchi bo'lsin. Qashqadaryo, Abu Bakr polvon, Surxondaryo, Shohruz polvon, ikkoviga 200 dollar. Amin. Joy yo'q pastga o'tkaz. Ko'p bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Bir qishdan o'tmish bo'lmaydi. Yerga. Yozing. Angordan Akbar polvon, Cho'chidan Botir polvon 100 dollar bor. Bo'ldi, otga, ho'kizga, tuyaga ket. Mayda chudan to'xta. Yomon bir mana bo'ldi. Bu keyin berinchi. Zeynaldan. Yashar polvon. Latif Ehson. Qarashada. Ikkoviga 4 million so'm pul bor. Amin, xudo omading bersin. Ha? Yasharganmi? Ha. Yashar o'zi omadli bola. Ha, yo yiqitadi, yo yiqiladi. Shunisi ham bor. Yozay. Bandixondan polvon. Qarachadan Ehson polvon. Ancha vaqt ajrashmaydi. Amin, xudo omading bersin. Bo'ldimi? Mehmon bormi? Bo'ldimi? Qani deydi? Polvon Hadi. Ziyodullo. Ziyodullo, Ziyodullo. Tuman ko'rmay. Hayır, dokument götür. İnson o'zining qalqoni. Ha? Shunday. Ha Ziyodullo. Ke o'lmas. Şey, Yok yani. Chiqing, bering. So'ri kam ekan. Ya duta mezad ba merafti. Shunga shuni tengi. Yo, nimaga chiqib kelaverasan? Nimaga chiqib kelaverasan, ey? Sen olishtiryapman, bir joyda oqlamayapsan, tirnoqkangni tegib. Ha, necha marta olishtiryapman, chichib yuboryapsan. Tirnoqkangni bir moshinimi o'zim chaqirib olishtiraman. Egalab Yaxshiroq bolani chiqaringizlar, ey. Yaxshilar Yoshlarga endi Olmak sen topdingmi? Yosh yosh bachalar chiqaryapti maktab Mana o'quvchilari. yosh bola. Yosh bachalar chiqyapti. Qobil. Ana. Yashang. Kelasan, polvonga qarayman, qo'shiluvga qarayman, ustiga bitta nortuya, bitta ot, bitta ho'kiz, bitta chori qo'y, bitta ko'rsatga 500 dollar qo'shaman. Ana yaxshi. Qan zo'q polvon, Bormi zo'qi? Qan zo'qi? Kurashaman deganing bormi keda? Ana ikki tepa yuqoriga. Qanaqa odamsan sen? Hayli yuqoriga zafar. Ke mana Abdulazizga ke, ke mana Saidga ke, ke mana O'ralga ke, ke mana Ha, sandan bir ikki. kurashinglarda. Ey, ey, turaverdan. Turib keting, bitta. Xurshid. Abla. Hayda. Mana bundan yengash. Bo'ldi, mayda besh kurashlarimiz katta esa qamdonda. Давай, ot o'ttiz tuya tuyanishlar kiyinish kerak. Bo'ldi, rahmat deganlaringga katta esa qaming bor. O'l. Olishmasang iltimos qilaman. Ben to'g'risiga emas. Давай, ke mayda besh kim olishadi? Ke, Alpomish kerak. O'zi yiqilganidan bir 5 metr yuqoriga bor. Ha, 5 metr. Bo'ldi, zotini bering shu yigit bosdi. Ke mana Alpomishga 73-81. Ke bitta. Hikmat polvon turing, Hikmat polvon. Hayda. Ikkovingam почти teng ekan. Rasulov Ikkoving olsin. Mana mongol qanday o'sha mongol? Yash timsoh bilan uni qo'yish kerak. Kel yoshga Xurshid, Angor berki. Xurshid qo'yish kerak. Botir, qanisa ey Botir. Putinni bosgan Botir. Temir polvon o'g'li Shahboz nomidan 100 dollar mehmon keldi. Xurshidga ke bitta. Ke Xurshidga. Olishadimi? Xurshidga ke bitta. Ey, bag'rini o'tay. Olay bu ko'raylik olishingni. Mana Bahriddin Rahmon. Qaysi? Yo'q, endi senga variant. Mana ikkovi ham oldinga bordi. Hayda. Ekanda u yomon. Ha, ber. Bir soat olish uchun. Suv beryapti. Mayli, bir 200 ming bo'lmasa men o'zim beraman. Yo'q, endi shunday-da, jo'natdim. Berib yo'q. Mana shu Muhiddin polvon nechiyalik shu bo'yicha jahon chempioni. Uyga bir odam bosadi, shuni orqasida yuribdi, olishyapti. Mana asosda bosadi-da. Bormi? Mana davraga Shohrux polvon keldi. Keldi. Bosh tovoqqa. Yana shoxi tovoq. Ey! Endi bir ko'ramiz. Yozin Shohrux polvon Qashqadaryo, Norquvvat polvon Surxondaryo. Ya ana endi. Boshlanishi avtomobil. Kurashingni ko'raman. Boyagi narsani Mana zo'qda, mana zo'q. Ma'qulmi hal? Mana zo'qda. Olmi? Olmi? Ey. Olmi? Ne zo'q bor ey? Mana bosh tovoq. Mana bosh tovoq ey zo'q. Komandir aylaning. Bu filtr bo'lib qoldi. Nimaga? Hammasini bildim. Duon olamiz. Norquvvat. O duoni. Duoni standartlarga chiqar. $400 mehmon keldi. Norqot chaqqonlik maydada. Ey, ko'taradi. Ey, mayda. Qayerga aylanib keladi bu? Ovozni kirib yuborib ovozga, ey, o'ta. O'ta. Senlar hozir odamlar 100 ming Ey, endi yana bitta qoidani aytay. Hammani ko'zi o'ngida. Surxondaryo qadimiy to'y kurashi bitta bosh tovoq bo'lardi. Bitta bosh tovoq. Keyin eslatay, men 30 yil oxiriga o'taylik, 30 yillik nazarga o'taylik. Studentlar o'rtasida bitta tovoq bo'lardi. To'g'rimi xalq? Ana endi orada biz tovoqni ham ko'paytirib yubordik. 10 talab 10-chi tovoq deb aytyapmiz. Endi qarang. Birinchi, ikkinchi tovoqni eng tanganib o'ng tomonni ko'rdikda, lekin chap tomonga ko'rishimiz kerak. Ana endi xatosi